Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-6 may kungi O'zbekiston Respublikasida giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish orqali ularning aholi salomatligiga va mamlakatimiz genofondiga salbiy ta'sirini bartaraf etish strategik chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda Ichki ishlar vazirligi va Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishlariga asosan joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tezkor profilaktik tadbir doirasida Andijon Davlat universiteti talaba yoshlari bilan o'tkazilgan davra suhbatida asr vabosi sanalgan giyohvandlik illatining bugungi kunda jamiyat hayotiga ko'rsatayotgan jirkanch ta'sirlari, unga qarshi olib borilayotgan kurash hamda giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlarga jazoning muqarrar ekanligi xususida atroflicha so'z yuritildi. Targ'ibot tadbiri davomida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining zararli oqibatlardan ogohlikka chaqiruvchi videorolik namoyish etilib, ishtirokchilar ajal og'usi to'g'risida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan davra suhbatida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar bo'yicha savollar berishib, mutaxassislardan atroflicha javoblar olishdi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar orasida giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishini oldini olish, aholini bu borada ogohlikka chaqirish hamda joylarda bevosita yoshlar bilan ishlaydigan mas'ullarni giyohvandlikning profilaktikasi borasidagi bilimlarini oshirishdan iboratdir. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasida viloyat Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi, ekspert kriminalistika markazi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi va ularning quyi tizimdagi xodimlariga respublikada Ichki ishlar xodimlari tomonidan sodir etilgan qonun buzilishi va salbiy holatlarni batafsil yetkazish, kelgusida qonuniylikni ta'minlash, ijrochilik va xizmat intizomiga qat'iy rioya qilish maqsadlariga qaratilgan tanqidiy yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti mas'ul xodimi podpolkovnik G'olibjon Nabiyev, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Ilhom Fayzullayev, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi mas'ul xodimi ishtirok etib, qatnashchilarga mavzu doirasida atroflicha ma'lumotlar berib o'tildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024-26 fevraldagi ayrim protsessual harakatlar yoki boshqa tadbirlarni ichki ishlar organlarining ma'muriy binolarida amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi 101-sonli buyrug'ida belgilangan vazifalar yuzasidan ham tegishli topshiriq hamda ko'rsatmalar berildi. Yig'ilish yakunida har bir xodim ichki ishlar organlarining obro'siga putur yetkazadigan salbiy holatlardan yiroqda bo'lib, o'ziga yuklatilgan vazifani vijdonan bajarishga hamda xalqni rozi qilish yo'lida bor kuch-g'ayratlarni safarbar etishga chaqirildi. Joriy yilning 11-sentyabr kuni Andijon tumani Ichki ishlar bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Andijon tumani bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon tumanida istiqomat qiluvchi 1984-yilda tug'ilgan fuqaro 2024-yilning sentyabr oyi boshidan buyon hozirgi kunga qadar o'zining yashash xonadonida maxsus diniy ma'lumotga ega bo'lmagan holda va gigiyenik sharoitlari bo'lmagan joylarda 5 nafar voyaga yetmaganlarga noqonuniy tartibda diniy ta'limdan saboq berib kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 241-moddasi tartibida hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Andijon tumani sudiga yuborildi. Shu boisdan yuqoridagi o'qishqonlik sharoitida noqonuniy diniy ta'limdan saboq olgan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Joriy yilning 12-noyabr kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasida tungi xizmatga jalb etilgan shaxsiy tarkib ishtirokida xizmat oldi yo'riqnoma o'tkazildi. Yo'riqnomada jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda vijdonan xizmat tashkil etish yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar yetkazilib, tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkib xizmat olib borishga kirishdi.
Shu kuni Andijon shahrida huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda probatsiya yo'nalishlari bo'yicha keng ko'lamli ishlar tashkil etildi. Albatta, olib borilayotgan bu kabi sa'y-harakatlardan asosiy ko'zlangan maqsad yurtdoshlarimizning tinch osoyishta yashashlarini ta'minlash hamda aholi o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi sog'lom muhitni shakllantirishdan iboratdir. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash maqsadlariga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar Andijon viloyatining barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda. Mahallalarda kriminogen vaziyatni yaxshilash maqsadida xavfsiz hudud dolzarb 50 kunlik maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir doirasida Andijon viloyatining Andijon tumanida ham huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda probatsiya yo'nalishlari bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Xususan tuman hududidagi umumiy ovqatlanish joylarida uning egalari hamda ishchi xizmatchilari bilan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga qaratilgan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, biror ko'ngilsiz holat sodir etilgan taqdirda zudlik bilan ichki ishlar bo'limiga xabar berishlari shartligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, savdo do'konlarida olib borilgan profilaktik ishlar davomida eng avvalo hudud xavfsizligini ta'minlash uchun kuzatuv kameralari o'rnatish hamda qo'riqlash pultiga ulash choralarini ko'rish zarurligi to'g'risida tadbirkorlar bilan atroflicha suhbatlar o'tkazildi. Unda ayrim savdo do'konlarining qarovsiz qoldirilishi oqibatida sodir etilgan o'g'irlik jinoyatlari aniq misollar yordamida aytib o'tilib, hushyorlik va ogohlikka chaqirildilar. Bundan tashqari, ozodlikni cheklash tariqasidagi jazoga hukm qilingan shaxslarning sud tomonidan belgilangan cheklashlarga rioya etishlari, mahkumlarning yashash joylaridagi ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan nazorat tartibida o'rganilib, o'z zimmasiga yuklatilgan majburiyatlarni bajarmagan taqdirda jazoning boshqa og'irroq turiga almashtirilishi mumkinligi bo'yicha profilaktik ishlar amalga oshirildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash maqsadlariga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar Andijon viloyatining barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda. Giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri doirasida Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda Marhamat tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Unda Marhamat tumanida yashovchi 2 nafar shaxs 288 gram gashish giyohvand moddasini 3500 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Bundan tashqari, tezkor tadbir natijasida ushlangan shaxslar o'zlarining yashash uylarida og'irligi 306 gram gashish giyohvand moddasini saqlab kelayotganliklari ham fosh etildi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida umumiy og'irligi 594 gram gashish giyohvand moddasi dalili ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Marhamat tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 7-iyun kuni Toshkent shahridagi ayrim obyektlarga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar bo'yicha 30-chi sonli bayoniga muvofiq Ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalladagi xotin-qizlar faollarini psixologiya yo'nalishi bo'yicha kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida joriy yilning 6 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamkorligida Ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda xotin-qizlar faollarini psixologiya yo'nalishi bo'yicha o'qitish tizimini tashkil etish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlar faollari uchun Andijon viloyatida joriy yilning 11-12 noyabr kunlari o'quv seminari tashkil etildi. Bir so'z bilan aytganda, tashkil etilgan o'quv seminari Andijon viloyati Ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlar faollarining psixologiya yo'nalishi bo'yicha kasbiy bilim va ko'nikmalarini yanada oshishiga xizmat qildi.
Avval xabar qilinganidek, Ichki ishlar vazirligi va Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshqining tegishli farmoyishlariga asosan joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning noqonuniy muomlasiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir doirasida Andijon davlat chet tillari instituti talaba yoshlari bilan davra suhbati tashkil etildi. Targ'ibot tadbiri davomida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining zararli oqibatlaridan ogohlikka chaqiruvchi video rolik namoyish etilib, ishtirokchilar ajal og'usi to'g'risida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan davra suhbatida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar bo'yicha savollar berishib, mutaxassislardan atroflicha javoblar olishdi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar orasida giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishini oldini olish, aholini bu borada ogohlikka chaqirish hamda joylarda bevosita yoshlar bilan ishlaydigan mas'ullarni giyohvandlikning profilaktikasi borasidagi bilimlarini oshirishdan iboratdir. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari joylarda davom ettirilmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi avvalida xodimlar tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng kun tartibi bo'yicha Andijon davlat universiteti ijtimoiy fanlar kafedrasi dotsenti, siyosiy fanlar falsafa doktori Zohidjon Hayitmatovning korrupsiyaga qarshi kurashish davlat va jamiyat yangilanishida muhim omil mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Kun tartibida belgilangan ikkinchi masala bo'yicha Andijon viloyati qon quyish markazi bo'lim boshlig'i oliy toifali shifokor Gavharoy Bakiroxunova tomonidan donor bo'lib kimningdir hayotini saqlab qoling mavzusida ma'ruza qilinib, donorlikning inson organizmiga foydasi, uning ahamiyati va qanday qilib donor bo'lish mumkinligi haqida batafsil tushunchalar taqdim etildi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari mayor Qodirjon Nomonov tomonidan O'zbekiston Respublikasi istiqbolli loyihalar milliy agentligining 2024-24 sentyabr kungi 10 sonli buyrug'ining mazmun mohiyati shaxsiy tarkibga bir qator misollar yordamida atroflicha yetkazildi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.